Demak, keyingi savol Davlat soliq qo'mitasi tomonidan joriy etilgan mahsulotlar, tovarlar va xizmatlarning yagona elektron milliy katalogi haqida batafsilroq ma'lumot bersangiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 28-apreldagi 249-sonli qarori bilan mahsulotlarning yagona elektron milliy katalogi tasdiqlandi. Mahsulot va xizmatlarning identifikatsiya kodi bu ma'lum bir mahsulot yoki xizmat turiga tayinlangan belgilar, raqamlar to'plami ko'rinishida taqdim etiladi va bu o'sha mahsulotning yoki xizmatning maxsus identifikatsiya kodi hisoblanadi. Mazkur qaror bilan Davlat soliq qo'mitasiga mahsulotlarning yagona elektron milliy katalogini yoki o'sha mahsulot va xizmatlarning identifikatsiya kodlarini yagona katalogini yaratish, bunda pozitsiya, mahsulotning pozitsiyasi, subpozitsiya, brend va atributlarini kengaytirib borish, ya'ni mahsulot va xizmatlarning identifikatsiya kodlarini shakllantirish vakolati berilgan. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida elektron katalog bazasida mahsulot va xizmatlarga bosqichma-bosqich, aynan bugungi kungacha demak 17 ta raqamli identifikatsiya kodlari beriladi. Hozirda aynan shu kunga qadar yuqori likvidli mahsulotlar, dori vositalari, tamaki va alkogol mahsulotlari hamda imtiyoz qo'llanilgan mahsulotlar va xizmatlar uchun 10 mingdan ortiq identifikatsiya kodlari yaratilgan. Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 14-avgustdagi 489-son hamda 2021-yil 28-apreldagi 249-son qaroriga muvofiq mahsulotlarning va xizmatlarning identifikatsiya kodlari, elektron hisobvaraq fakturalar, elektron shartnomalar hamda onlayn nazorat kassa mashinalari yoki virtual kassa cheklarida aks ettirilishi lozim bo'ladi. Barcha tadbirkorlik subyektlari tasnif soliq.uz saytida shaxsiy kabinet orqali o'zlariga tegishli bo'lgan mahsulot va xizmatlar uchun 17 talik o'sha mahsulotlar va xizmatlarning identifikatsiya kodlarini saqlab olishlari mumkin bo'ladi. Eslatib o'tamiz, tasnif soliq.uz portalida agar o'sha demak mijoz aytaylik tadbirkorlik subyekti o'zi izlayotgan yoki o'zi yetkazib berayotgan mahsulotga sotib olayotgan yoki yetkazib berayotgan mahsulotning identifikatsiya kodini topolmagan taqdirda sayt o'sha tasnif saytida yaratilgan maxsus chat yoki bo'lmasa 1198 raqamli kol markazga va ijtimoiy tarmoqlardagi Davlat soliq qo'mitasining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali murojaat qilishlari mumkin. Ularga o'zlari uchun tegishli bo'lgan o'sha mahsulotlar uchun tegishli bo'lgan identifikatsiya kodlari bir sutka ichida yaratiladi va ularni o'sha shaxsiy kabinetiga saqlab beriladi. Eslatib o'tamiz, yana bir marta avgustdan boshlab, ya'ni joriy yilning avgustidan boshlab foydalaniladigan barcha MIXIK kodlari, ya'ni mahsulotlar va xizmatlarning identifikatsiya kodlari faqat 17 ta raqamdan iborat bo'lishi talab etiladi. Bugungi brifing uchun ajratilgan kelib tushgan savollarga qisqacha javoblar shulardan iborat edi. Agarda davlat soliq xizmati organlari yo'nalishida boshqa savollar bo'ladigan bo'lsa, hozir ta'kidlab o'tganimdek, Davlat soliq qo'mitasining 1198 raqamli ishonch kol markaziga va Davlat soliq qo'mitasining ijtimoiy tarmoqlardagi Telegram, Facebook tarmoqlaridagi sahifalariga murojaat etishlari mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.